Dasturimiz davom etadi. Jamoat transportlarining narxi hamyonbopligi bilan ko'pchilikning tanloviga aylangan. Xorij tajribasiga qaraydigan bo'lsak, nafaqat narxlar, balki qulaylik darajasi ham yuqori baholanadi. Oliy ta'lim muassasalarida o'qish boshlanishi bilan bu kabi transport turlariga talab yanada ortadi. Yodingizda bo'lsa, metro bekatlari atrofida joylashgan oliy ta'lim muassasalarida dars vaqtining boshlanishi o'zgartirilgan edi. Bu amaliyotga joriy etildimi? Jamoat transportidan foydalanuvchilar uchun qanday qulaylik yaratilyapti? Dilbar Primova mavzuni o'rgandi. Chilonzor metro bekatini poytaxtliklar eng gavjum bekat sifatida yaxshi biladi. Talaba yu metrodan foydalanuvchilar orasida bu yerda poyezd vagonlariga sig'may qolib ketganlar ham bor. Metro faoliyatidagi o'zgarishlar birinchi shu yerda ko'zga tashlangan ham bor gap. O'zimiz guvoh bo'lganimiz. Foydalanuvchilar ko'p bo'lgan vaqtda poyezdlar qatnovi orasidagi vaqt 1,5 daqiqagacha qisqartirilibdi. Endi asosiy mavzuga qaytsak, o'qish boshlanish avvalda poytaxtdagi metro bekatlariga yaqin joylashgan 31 ta oliy ta'lim muassasasining ish grafigi 9:30 ga o'zgardi. Olmazor hamda Chilonzor metro bekati misolida oladigan bo'lsak, ilgari ertalabki tirband vaqtlarida Sergeli metro bekatlaridan harakat tarkibi o'sha to'lib shu bekatlarga borardi hamda Chilonzor metro bekatidan o'sha qarib 20-30% yo'lovchi poyezdga chiqa olardi. Ya'ni qolgan yo'lovchilar esa mavjud tirbandlik hisobiga keyingi harakat tarkibini kelishga majbur bo'lishardi hamda o'z manzillariga ko'zlagan vaqtlarida yetib olishda biroz muammolar bo'lardi. Albatta, bu o'zgarishlarga baho beradigan yo'lovchilar. Bu o'zgarish sabab ular uchun metroda qatnash uchun qulaylik darajasi oshdimi? Ha, tiqilishlar kamaygan, ancha probkalar ortda qoldi. Yo'q, tiqilishlar yo'q. Talabalar uchun ancha qulaylik bo'ldi. Vaqtlari o'zgardi. Hozir aholi ko'payganiga baribir menga uncha hal sezilmadi. Tez keladi. Lekin o'sha oldingidagi odam ko'p. Yo'q, unaqa tiqinchlar yo'q. Hozir lekin ichlari ozroq odamlar. Yo'q, menga sezilgan yo'q. Yo'q, jamchalik bilingan yo'q. Chunki odam ko'p. Tiqinchlar bor endi, mana Chilonzorgachamda yo'g'im. Sergeliga yetgan bo'lgan yo'l bo'shroq baribir. Baribir odamlar juda ko'p. Hamma hozir metrodan foydalanyaptim, bilmadim, juda ham ko'p lekin. Mutaxassisga ko'ra, qo'shimcha tarzda tig'iz vaqtda Olmazor bekatidan zaxira poyezdlar ham yo'nalishga chiqarilyapti. Hali ko'rmaganlar diqqatiga. Yaqin orada 5 ta vagonli poyezdlarni ko'rsangiz ham hayron qolmang. Qo'shimcha vagonlar yo'lovchilar sig'imini 20%gacha oshirishi mumkin. 4 vagonli tarzda harakatlanganda, bir vaqt o'zida 800 hamda 1000 nafar yo'lovchiga xizmat ko'rsatish imkoniyat mavjud edi. 5 vagonli tarzda harakatlangandan so'ng poyezdlarimiz bir vaqtda o'zida 1200-1250 nafar yo'lovchiga xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratiladi. Yangi turdagi zamonaviy 14 ta harakat tarkibi xarid qilinishi ham rejalashtirilgan. Kuniga 600 mingga yaqin aholi foydalanayotgan transport turida foydalanuvchilar soni ortsa ortadiki, kamaymasligi aniq. Mutasaddilar esa o'z vazifasidan kelib chiqqan holda harakat qilayotganiga ham guvoh bo'lyapmiz. Dilbar Prim va Faruxot Bosarov, Temur Ibrohimov, Zamon informatsion dasturi uchun.